Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 1-aprel sanasi 2024-yil Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz posadka jarayoniga qo'yildi, xudo xolasa. Bu yo'nalishimiz yuradi Toshkentdan Orenburg, Samara, Penza, Moskva Novoyachinskiy avtovokzaliga boradi. Ketadigan joyimiz Qo'yliqdan. Avtobusimiz mana qo'yildi posadka jarayonini, xudo xolasa hozir boshlaymiz. Ketadigan vaqtimiz 19:00 da chiqib ketamiz. Ekranda ishonchli nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin.